Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlari. Ukam kartoshka ekkanman, pomidor ekkanman, qalampir ekkanman, ichini kultivatsiya qilish kerak. Qanaqa texnikalaring bor deganlar uchun akalar 7-8 kishilik matoblogimizga ko'rib turganingizdek temir balon yasaganmiz. Orqasida 3 talik chizili. 60-70 agattijini chotki qilib kultivatsiya qilib ketadigan joyi. Haydab ketayotgan odamga umuman qiyinchilik tug'dirmaydi. Katta gektarlaring bo'lsa 1 gektar, 2 gektar, 5 gektargacha joylaring bo'ladigan bo'lsa ham bitta 7-8 kishilik matoblok hamma ishlaringni qilib beradi. Bu degani aka 1 yil davomida 1-2 gektar joyga 4-5 million pul sarflamaysizlar. Bir marta beta matoblokni olasizlar, katta traktor umuman shart emas. Hamma ishini qiladi. Agat olish bo'ladimi, chizil qilish bo'ladimi? Kultivatsiya yo'mi, anaqa dorini aralashtirishmi, hamma ishini qiladi. Temir balonlarni qaranglar, qanaqa zo'r. Yerdi ham normalni chuqurlikda olib beradi. Beta chuqurligini ham ko'ramiz deganlarga, kela chuqurliklari. Mana. Sifatlariga gap bo'lishi mumkin emas. Mana haydab ketayotgan odamga umuman qiyinchilik tug'dirmaydi. Ko'rishinglar mumkin. Hozir mana mana qilib dori solyapmiz. Dorilarni solyapmiz va shu dorini aralashtirish maqsadida ustidan chizillab yurib qo'yyapmiz. Ertaga bizga agat olish kerak bo'lib qoladigan bo'lsa, orqasiga o'zini agatlari bor, shunday agatini qo'yib tortib tashlaydigan joy. Hozir bu turgan joyimiz 1 gektar akalar, 1 gektar joyda hozir 1 soat, 1 yarim soatda xuddi shunaqa qilib dorisini solib chizillab qo'yyapmiz. Benzin rasxodiga keladigan bo'lsa, xuddi shu 1 gektar joyga akalar 2,5-3 litr benzin rasxod qilamiz va bir kishi 1 soat, 1 yarim soat mehnat qiladi, shu joyda chizillab tashlaydi. Agar buni o'rniga katta traktor aytadigan bo'lganimizda, katta traktor ham eng kamida 7-800 ming, 1 milliongacha 700 ming, 800 ming, 1 milliongacha pulni olib shu yerda shunaqa kultivatsiya qilib turib dorini aralashtirib berardi. Shuto, bu traktorni o'zingizga oladigan bo'lsangiz, har safar kultivatsiya qilganda traktor chaqirib yoki rasxod qilmaysiz, shu matoblokka benzinini qo'yasiz, ishlatib yursangiz bo'ladi. Xullas, kimdan-kim mana shunaqa matoblok yoki orqasida turgan temir balonlari, chizillari o'zingizda matoblokingiz bo'lib turib, misol uchun temir balon yoki chizil kerak bo'lsa ham, ekranda pastidagi nomerga yoki matoblokingiz yo'q, shunaqa katta yeringiz bor, katta traktor chaqiraverib, rasxod qilaverib zerikkanlar uchun ekranda pastidagi nomerlarga telefon qilsalaring, xuddi shunaqa matobloklar yoki agregatlarini bemalol agroservis do'konlaridan xarid qila oladigan joyi. Bitta mana traktorni yaqinroqdan ham ko'ramiz. Mana akalar, ishlashlari 60-70 agatga tushadimi deganlar uchun 60-70 akalar agat tanlamas, yo'l tanlamas, agat tanlamas, matoblok mana shu bo'ladi. Xohlagan turlardagi matoblok. Hozir mana shu komplektatsiyani yig'adigan bo'lsalar, videoda 4 million 800, 5 millionga yetib qoladi. Lekin yana bitta eng qiziq joyi, aytib o'tganimdek, 1 gektar, 1,5 gektardan 5 gektargacha bo'lgan yeringizni 1 yil davomida umuman traktor aytmasdan mana shuni o'zida bosib o'radigan joyi bo'lib qoladi. Ishlashlari qanaqa tez ketyapti. Orqadan kamerani yurib kameraga olish uchun yugurish kerak bo'lyapti. Akalar, juda ham tez ishlab beryapti. Hozir mana tevaga chiqadi. Bir qator temir balonni ham chizilini haqida ma'lumotini beraman. Mana ko'rishinglar mumkin, videoni yoqqanimga 3 minut bo'pti. Yerimiz uzunasi 250-300 metr masofa, 250-300 metr masofani hozir 3 minut, 3,5 minutda bosib o'tdi bu degani. Tezligi juda ham zo'r. Orqasida turgan chizili 60-70 agatlari ichiga tushadi. Razmeri o'zgaradi. Torroq agat bo'ladigan bo'lsa ichkariga qaytarib, kengroq agat bo'ladigan bo'lsa chiqarib ishlatsa ham bo'ladi. Yo tomonda legrovkalari, orqa tomondagi qaldirg'och hamda old tomondagi qaldirg'ochlari o'yib ketyapti. Oldidagi temir balonni tortish vazifasida hamda maksimal darajada kesaklarni ham maydalab ketyapti. Xullas, matoblok yoki temir balon yoki chizil xarid qilmoqchi bo'lsangiz, pastdagi nomerga shunday telefon qilib turib agroservis do'konlariga kelib xarid qilaveradigan joyi.